Drive ham qilib beraman xohlaganlarcha. Akalar, bugun navbatdagi partiya Deutz-Fahr traktorlarini Farmlet brendi ostida Xitoyda ishlab chiqarilgan 50 ot kuchiga ega bo'lgan biz kabinali traktorlarimiz yetib keldi. Shoshib qolamiz, chunki bilasizlar, juda ko'p sotiladigan traktorlardan biri hisoblanadi. Motor qismini ko'rsatib o'tib ketaman, chunki ko'rmaganlar uchun qisqa video обзор qilib beraman. Buni amortizatorchalarni qarang, bemalol o'zi спокойно chiqadi. 4 silindrli dizelli dvigatel, ya'ni Yuchai motor qo'yilgan bunga. Do'stlar, bu apparatura солярка tanlamaydi, asosiysi apparaturasi ham borku, yaxshi Bosch kompaniyasining apparaturalari qo'yilgan. Qiyinchilik bo'lmaydi, солярка tanlamaysizlar asosiysi. Hamma запчасть lari bor. Garantiya 3 yil yoki 1,5 ming моточас. Endi yana bitta ko'p so'raladigan narsasi передок qismi. Buni oldi ham tortadi, 4x4 hisoblanadi. Toshlarni qaranglar. Toshlar ham 200 kilogacha bo'lgan toshlar bilan jihozlangan. Xohlagan agregatni qo'yib, orqasiga maza qilib yerni juvonini olsa bo'ladi. Eng ko'p so'raladigan yana bitta savollardan: bu qanaqa oraliqqa tushadi deydi. Bu 60-70 oraliqqa bemalol tushirsa bo'ladi. Sababi xohlaganlar uchun 70 qilsa, balonni bitta aylantirib oladi, 70-60 ga bo'lib bemalol harakatlansa bo'ladi. Xohlagan ishni qilsa bo'ladi. Воздушный tarafi separator qilingan, chunki bizada bilasizlar chang bor, o'shaning uchun tepadan birinchi havoni tozalab, keyin asosiy filtrga tushib, dvigatelda qo'shilib yonadi. Gidravlika qismini ham bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Ko'pchilikka eng asosiy qiziq. Ballonlar qaranglar, широкий Armol kompaniyasining mahsuloti hisoblanadi. Toshlarigacha bor 45 kilolik. Chunki transport holatida yurganda traktor keragidan ortiq sakramasligi uchun. Orqa gidravlika qismi 3 tonnagacha bo'lgan agregatlarni bemalol ko'tarila oladi. Ichkarida silindr bilan, ikkita silindr bilan jihozlangan. И ВОМ qismi 540 ming оборот da aylantira oladi. Bu degani xohlagan press подборщик ni qo'yib, sezonda maza qilib press chiqarsa ham bo'ladi. Тележка qilsa ham bo'ladi buni. Тележка taqsa ham bo'ladi, agregat taqsa ham bo'ladi. И polvon mexanizator akalar uchun ichkari, ya'ni salon qismi, o'tiradigan joy keng qilib joylashtirilgan, bemalol maza qilib ishlasa bo'ladi. Korobkalari, transmissiya qismi итальянский hisoblanadi. Реверсивный, hech qanaqa tovushlarsiz chiqadi. Реверсивный hisoblanadi. Men hozir ko'rsatib beraman. Mana aytganimdek, bu polvon mexanizator akalar uchun qiynalmasdan maza qilib, сиденья larni qarang, furanikiga o'xshagan, bemalol yumshoqqina, yurgizgandan keyin yana yumshatadi. Gremer kompaniyasiniki, eslab qolamiz. Сцепления lar ham yumshoq, yurgandan keyin bundan ham yumshaydi, зазор lari ham kam. Sinxromexanika hisoblanadi korobkasi, chunki hech qanaqa tovushlarsiz bir biriga almashtilar. И пониженный повышенность larigacha bor. Mana bu uchta рычаг orqa навеска ni ko'tarib tushirish uchun mo'ljallangan. Faralar cho'tka ishlaydi, led faralargacha qo'yilgan. Eng asosiysi реверсивный hisoblanadi. Bitta любой xohlagan скорость ga qo'yib, oldinga, o'sha скорость da shunday orqaga qo'yasizlar, orqaga harakatlana oladi. Rullari chiqib tushadi, гидравлический, ikkita barmoqda ham bemalol aylantirsa bo'ladi. Обгон largacha ham qo'yib qo'yilgan, chunki orqada kelayotgan transport vositasini ko'rish uchun do'stlar. Bu O'zbekistonda necha yildan beri sotyapmiz. Bunga talab ko'pligi uchun navbat-navbat bilan kelyapti. Bu safargisida 70, 90, undan katta traktorlarni ham olib kelganmiz. Buni soni ozgina cheklangan, shuning uchun shoshilib qolamiz do'stlar. Buni 40 ot kuchlik kabinali variantlari ham bor. Bu 50 без kabina hisoblanadi. Так что shoshib qolamiz. Bunaqa traktorni sohibi bo'lsanglar. Buni variantlarga ham beramiz. 3 yillik, 5 yillik mikrolizing ham qilib olsanglar bo'ladi. Do'stlar, buni hozir gidravlika qismi bilan motorni bitta eshitib ko'ramiz. Haqiqiy traktorni ishqibozlar buni tushunadi, tovushini eshitib. Bismillah. O! Mana do'stlar, mana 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 mana. Mana so'z isboti bilan mana. Ikkita qo'lda bemalol, ikkita barmoqda aylantirsa bo'ladi mana gidravlikalarni. Yumshoqqina. Ko'rasan, oldin ko'taradi. Oldini ko'tarsa bo'ladi. Mana orqaga shunday zavod qilamiz. Mana oldiga shundoq bitta o'sha скорость da. Endi bitta orqaga qilamiz. Mana bitta любой скорость ga solasizlar. 3 mi, 4 mi? Mana xohlasanglar 2ga. 2ga oldiga qo'y. Ketadi, xuddi shu скорость da orqaga. Xohlasanglar, mana uchga solasizlar, mana oldiga solasizlar, xohlasanglar, to'rtinchi скорость ga solasizlar, mana orqaga. Shu holatida umuman qiyinchiliklarsiz. Drive ham qilib beraman xohlaganlarga. Traktorni kuchini o'zinglar ko'rdinglar. Endi bu traktorni olmasdan boshqa iloji yo'q. Do'stlar, agar shu traktorni olaman desalar, sizlarga qanaqadir agregatlar ham, xudo xohlasa, qo'shib beramiz. Chizel bor, плуг bor, undan tashqari kartoshka bilan ishlayman degan akalar uchun kartoshka ekadigan, uni kartoshka pishgandan keyin yana oladigan agregatlar ham olib kelib qo'yganmiz. Sezon boshlanyapti, сеялка larimiz ham yetib keladi. Где-то bir 15 kunlar ichida aloqada bo'lamiz. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomerlarimiz bor, aloqaga chiqsanglar, xudo xohlasa, traktorni sohibiga aylanasizlar.